Assalomu alaykum do'stlar. Mo'g'ul imperiyasining asoschisi Chingizxon o'lmasdan avval davlatni 4 o'g'li o'rtasida taqsimlagan edi. Irtish bo'ylaridan Ilil irmog'igacha bo'lgan joylarni o'g'li Jo'jixonga bergandi. 1222-1227 yillarda bu o'lkada hukm surgan Jo'jixon Jo'ji ulusini poydevorini qo'ygan. 1227 yil otasi Chingizxondan 6 oy avval Jo'jixon o'ldi. 6 oy so'ngra Chingizxon ham vafot etdi. O'rniga O'gadayxon taxtga o'tirdi. Jo'jixonni o'rniga esa o'g'li Botuxon taxtga o'tirdi. Otasini o'rniga o'tirgan Botuxon 1227 yildan 1248 yilgacha Kiyevgacha bo'lgan ulkan hududni qo'lga kiritdi. 1241 yil poytaxt sifatida saroy shahrini qurdirdi. 1241 yili Chig'atoyxon va O'gadayxonni birin-ketin o'limi, oilada eng yoshi ulug' maqomiga kelgan Botuxon yanada erkin harakat qila boshladi. Shunday qilib Irtish bo'yidan Orol dengizi bilan birga Tula o'lkasigacha bo'lgan ulkan hududni boshqarishni boshladi. Bu ulkan Chingizxon davlati nevaralar o'rtasida davlat 4ga bo'lindi. Juda katta hududni o'zida jamlagan, poytaxti saroy bo'lgan Oltin O'rda davlati Botuxonga tegdi. Davlat shuningdek Xulaguxon boshchiligida Ilxanliylar davlati, Chig'atoy ulusi va Mo'g'ul imperatorligiga aylandi. 1256 yili Botuxon o'limidan so'ng o'rniga o'tirgan o'g'illari Sartak va Ulakchin ayni yilda, ya'ni 1256 yilda vafot etdilar. Bularni o'limidan so'ng taxtga Botuxonning ukasi Berkexon Oltin O'rda davlatiga xon etib saylandi. Jo'jixon o'lib o'rniga o'tirgan Botuxon Mo'g'ul shimol kuchlarining asosiy ishg'olchi lideri edi. Berke esa ishg'olchi qo'shinning qo'mondonlaridan biri hisoblanardi. G'arbiy Qozog'iston yerlarida bo'lgan janglardan birida otdan yiqilib qo'li chiqqan Berkeni bir mo'ysafid davolagandi. Mo'ysafid Qozog'istonni Turkiston shahridan ekanligini aytiladi. Mo'ysafid Berkexonni tanimasdi. Tanimasa ham uni qo'li va jarohatlarini tuzatgandi. Mo'ysafid va Berkexon o'rtasida shunday suhbat kechadi. Gapir ey oqsoqol, bu yerlarga seni qanday shamollar uchirdi? O'g'lim, yoshim 70da. Umrim davomida yaxshi inson bo'lishga harakat qildim. Faqatgina dinim islom buyurganidek hijrat qilishga qaror qildim. Ey oqsoqol, shu yoshda qanaqa hijrat? Nima? Senga qaraydigan birorta farzanding yo'qmi? Bor, o'g'lim bor. Lekin senga aytganimdek, Alloh yo'lida hijrat qilishga bel bog'ladim. Hijratdan muddaoing, davoing nima, ey oqsoqol? Adolat va axloqning davosi. Bu suhbat uzayib ketaveradi. Berkexon va Mulla Mustafa o'rtasida uzoq va samimiy suhbat bo'lib o'tadi. Berkexon bu samimiy suhbatdan va Mo'ysafiddan juda qattiq ta'sirlanadi. Shu sababdan Berkexon Mo'ysafidni o'z mamlakatiga taklif qiladi va Mo'ysafid ham bu taklifni qabul qiladi. Birgalikda yo'lga chiqishadi. Safar asnosida Mulla Mustafa tahorat olib, xushu bilan namozlarni o'qirdi. Mulla Mustafa'ning bu harakatlari Berkexonni ko'p ta'sirlantiradi. Yo'l-yo'lakay Mo'ysafiddan savollar so'rar, olgan javoblaridan o'ylanib qolardi. Kunlar o'tib, ko'ngli islomga iligan Berkexon islom dinini qabul qiladi. Berkexon musulmon bo'lganida tarixlar 1242 yilni ko'rsatayotgan edi. Xolis Alloh uchun yo'lga chiqqan Mulla Mustafa islom tarixini o'zgartirib tashlaydigan odamni hidoyatiga sabab bo'lgandi. Islom dinini qabul qilgan Berkexon o'z qo'shinlariga xitoban musulmon bo'lganligini, islom diniga kirganligini aytadi. Askarlar ham birdaniga kalimai shahodat aytib islom dinini qabul qilishadi va Mulla Mustafa boshchiligida namozni boshlashadi. Naqadar go'zal. Berkexon va Mo'ysafid saroyga kelishadi. Saroyga kelgan Mulla Mustafa Mo'g'ullarga islomdan dars berishni boshlaydi. Aynan shu voqealar asnosida, ya'ni 1256 yilda taxt Berkexonga qolgandi. Taxtga o'tirgan Berkexonni qilgan ilk ishi rus knyazliklaridan yig'iladigan ulponlarni nazorat qiladigan bir tashkilot tuzdi. 1257 yili Anadolu Saljuqiylari sultoni Olovuddin Kaykubotni Malika ismli qiziga uylanib, Saljuqiylar bilan do'stlashdi. Bu nikoh bilan Berkexon shimoldagi eng kuchli davlat bilan ittifoq tuzgan edi. Bu orada, ya'ni 1258 yili Xulaguxon Bag'dodni qamal qilib, u yerda musulmonlarni ayovsiz ravishda qatl qilgandi. Ilm markazi bo'lgan Bag'dodni yer bilan bitta qilib, islom xalifasini qopga soldirib, tepkilab o'ldirtirgan edi. Bag'dodni yo'q qilingan xabari Berkexonga yetganda, bu voqeaga qattiq siqiladi.
lekin qo'lidan o'sha paytda hech narsa kelmasdi. Qanchalik mustaqil davlat bo'lgani bilan Mo'g'ul xoni Monkeyga bog'liqlik qasami bor edi. Janubda bu voqealar bo'lar ekan, mamlakat sharqida Ulug' Xoqon Monkey Xitoy safarida o'ladi. Safarda yonida bo'lgan Xublay va poytaxt Qoraqumda bo'lgan ariq o'rtasida taxt uchun kurash boshlangandi. Bu taxt uchun kurashda Berke xon ariqni dastaklagandi. 1259-yili Berke xon Galikcha qiroli Danielni mag'lub etdi. So'ngra Mo'g'ul qo'mondonlari Burunday va Nog'ay xonlarni Polsha va Latviya ustilariga qo'shin bilan jo'natdi. Bu ikki davlat birin-ketin mag'lub etilib, katta g'animatlar qo'lga kiritildi. Ayni yilda Frans Aleksandr Nevskiyning harakatlari bilan 1259-yili Novgorodda, 1262-yil Rostov va Yaroslav markazlarida qo'zg'olonlar boshlandi. Frank Aleksandr Nevskiyning bu qo'zg'olonlari ruslar tomonidan to'qib chiqarilgan aytiladi. Berke xon bu qo'zg'olonlarni ayovsiz tarzda bostirdi. Buxoro va Samarqandda musulmonlarga yomon muomala qilganini eshitib, zudlik bilan bu yerga keldi va musulmonlarni qiynagan nasorolarni jazoladi. So'ngra ularning cherkovlarini buzdirib tashladi. Mo'g'ul imperatorligi uchun taxt talashishi Arik va Xubilay xon o'rtasida hali ham davom etardi. Monkeyning o'limidan foydalangan ikki taraf, Xulagu xon va Berke xon bir-birlariga urush e'lon qildilar. Berke xon Bag'doddagi musulmonlarni qasosini olish uchun Xulaguga urush ochgan edi. Xulagu esa Tangri dinini tark etib musulmon bo'lgan Berke xonni yo'q qilishni istardi. 1262-yilda Oltin O'rda va Ilxanlilar o'rtasida urush boshlandi. Xulaguni o'g'li Obaka xon O'rta Osiyo orqali Oltin O'rda davlatiga bostirib kirdi. Faqatgina Berke xonni jiyani Nog'ay xon tarafidan mag'lubiyatga uchradi. Berke xondan dastak olgan Nog'ay xon Xazar dengizigacha keldi. Qarshi hujumga o'tgan Obaka xon bu safar Nog'ay xonni ortga chekintirishga muvaffaq bo'ldi. Bu orada Kavkaz tomonlarida qo'shinini to'plagan Xulagu xonga o'g'li Obaka xon ham qo'shilib, Oltin O'rda poytaxti saroyga yurishni reja qilayotgandi. 1262-yili Xulagu xon 100 ming kishilik qo'shin bilan Oltin O'rda davlatiga bostirib kirdi. Qarshisida 30 ming nafar qo'shin bilan Berke xon chiqdi. Xulagu xon o'ziga va askarlariga qattiq ishonardi. Shuning uchun kibrga berilib taraddudsiz harakat qilayotgandi. Xulagu xon Terek daryosiga yaqinlashganda Oltin O'rda davlatining oz sonli qo'shiniga ro'baro keldi. Vaqtni o'tkazmagan Xulagu xon darhol hujumga o'tdi. Oltin O'rda davlati qo'shinlari Xulagu xon hujumiga dosh bera olmay chekindi. G'alabaga bo'lgan umidi kuchaygan Xulagu qochgan qo'shinni quvlash uchun o'g'li Obaka xonni orqasidan jo'natdi. Obaga xon va qo'shini tashlab ketilgan chodirlarga duch keldilar va bu yerda biroz tin olishga qaror qildilar. Obaga xon askarlariga ziyofat tashkil qildi, lekin bu Berke xon tomonidan qo'yilgan tuzoq edi. Xulagu askarlari Oltin O'rdani asosiy qo'shinini ko'rganda shokka tushib qoldilar. Berke xon ikki yonidagi tepalikka 3000 kishilik o'qchilarni berkitib qo'ygandi. Berke xonning amri bilan o'qchilar ikki tomondan o'q yomg'iri bilan dushmanni qira boshladilar. Qolgan ikki tomondan askarlari bilan yetib kelgan Berke xon Xulagu askarlarini doira ichiga olib qilichdan o'tkaza boshladi. Ahvol Ilxanlilar uchun juda og'ir edi. Urusha ko'p qurbonliklar berib, Obaga xon qamaldan chiqdi va otasi Xulagu turgan tomonga qocha boshladi. Qo'shin muzli daryodan o'tayotganda muz sinib, qo'shinni ko'p qismi daryoga g'arq bo'ldi. Katta qo'shinni mag'lubiyatini ko'rgan Xulagu xon butunlay chekinishga qaror qildi. Shuning bilan Berke xon Xulagudan bir qancha yerlarni qaytarib oldi. Ikki tarafni ham bu urushni davom ettirishga majoli qolmagandi. Arak Xubilay xonga taslim bo'lganida Berke xon Xubilay xonni xon bo'lganini tan oldi. Bu mag'lubiyatga chidolmagan Xulagu xon 1265-yili olamdan o'tdi. Ortidan 1266-yili Berke xon ham vafot etdi. Vafot etganda bu sulton 57 yoshda edi. Ba'zi faktlar 47 yoshda ekanligini ham yozyapti. Berke xonni bir gapi bor. Mo'g'ullarni mo'g'ullar qo'li bilan yenggan Alloh buyukdir. Alloh Berke xonni rahmatiga olsin. Xulagu xon o'z ortidan zaiflashgan davlat qoldirdi. Berke xon esa tinch osuda mamlakat, eng muhimi islom diyori bo'lgan bir davlat qoldirgan edi. Berke xonni vorisi bo'lmaganligi uchun taxtga Mangu Temurxon o'tirdi. Berke xonning o'lim xabari Misrga yetib borganda Rukniddin Baybars ham ta'ziya ham yangi xonni tabriklash uchun elchilar yubordi. Umuman olganda Oltin O'rda davlati mamluklar davlati bilan doim yaxshi aloqada bo'lgan. Mangu Temurxonning ichki va tashqi siyosati Berke xondan ko'p ham farq qilmagan.
Berkexon davrida boshlangan Oltin O'rda va Ilxanliklar kurashi Mangu Temurxon davrida ham qisqa tarafuslar bilan davom etib turdi. Bu urushlarda har ikki taraf ham ko'p zarar ko'rishdi. 1269-yili Obakaxon bilan tinchlik shartnomasi tuzilgandan so'ng Obakaxon biror marta Oltin O'rda davlatiga urush ochmadi. Mangu Temurxon davrida doim Ilxanliklar, Vizantiya va Rim papalari Oltin O'rda uchun birinchi navbatda turishgan. Mangu Temurxon Oltin O'rdaga xon bo'lgandan so'ng savdo ishlari jadal sur'atda rivojlandi. Ayniqsa dengiz orqali savdo hajmi oshib ketdi. 1270-yili Mangu Temurxon Vizantiya poytaxti Konstantinopolga yurish qildi. Konstantinopolda bo'lgan mamluk elchisi Farosiddin Masudiy tomonidan to'xtatildi. Origa mamluklar aralashgani uchun Mangu Temurxon qo'shinni orqaga qaytarib olib ketdi. Vizantiya imperatori 13-chi Mikael qizini Amir Nogayxonga berib, Vizantiya va Oltin O'rda o'rtasida sulh tuzishga muvaffaq bo'ldi. Tomog'idagi yaradan vafot etgan Mangu Temurxon zakiy va adolatli hukmdor bo'lgan edi. Oltin O'rda davlatida ilk marta o'z nomiga tanga bostirgan xon bo'lib tarixga kirdi. O'rniga Tuda Manguxon o'tirdi. Tuda Manguxon Botuxonni nevarasi, Mangu Temurxonni jiyani bo'lib dindor bir odam edi. 1283-yili islom dinini qabul qilgandi. Tuda Mangu taxtga o'tirgandan so'ng ishg'ol emas, isloh yo'lini tanlab, davlatini mustahkamlash yo'lidan bordi. Bundan tashqari yaqin do'stlari bo'lgan mamluklar va ashaddiy dushmanlari bo'lgan Ilxanliklar bilan iliq aloqalar o'rnatdi. 1285-yillari Mojaristonga, hozirgi Vengriya hududiga urush e'lon qildi. Bu janglarda qatnashib-qatnashmaganligi ma'lum emas. Shu vaqtdan boshlab 25 yil Oltin O'rda uchun inqiroz davri bo'ldi. 1287-1290-yillarda taxtga Tula Bukaxon o'tirdi. 1290-yildan boshlab esa davlatni To'xtaxon boshqardi. U 1313-yilgacha taxtda qoldi. 1313-yili taxtga Muhammad O'zbekxon keldi. Rivoyatlarga ko'ra, To'xtaxon o'lganda 3 o'g'lidan To'kal Buka hayotda edi. O'zbekxon bu shahzodani bartaraf qilib iqtidorga kelgandi. O'zbekxonni Qrimda bosilgan tangalari 1313-yilda taxtga o'tirganini bildiradi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, taxtga chiqqanda 13 yosh, ba'zi rivoyatlarda esa 30 yosh ekanligi aytiladi. 1291-yili otasini qatl etilganligida tug'ilgan yoki undan biroz oldin tug'ilganligini taxmin qiladigan bo'lsak, 23 yoshda ekanligi ham kelib chiqadi. O'zbekxon taxtga o'tirgandan so'ng o'ziga qarshi suiqasd uyushtirganlarni aniqlab, bitta-bitta ularni yo'q qildi yoki qochib qolishdi. Suiqasdchilarning kattalaridan biri Ilxanliklar hukmdori O'ljay Tuxondan panoh topdi. O'zbekxon O'ljayxonga do'stlik elchilarini jo'natdi. 1314-yilda Oltin O'rda elchilari Sultoniya shahriga yetib kelishdi. O'zbekxon O'ljayxondan xoinlarni berishni talab qildi. O'ljayxon suiqasdchilarning kattasini elchilarni ko'z oldida o'ldirdi. Shuningdek, O'zbekxon mamluklarga ham juda katta elchilar guruhini jo'natdi. Mamluklar sultoni Al-Malik Al-Nosir O'zbekxondan singlisini qo'lini so'rab Oltin O'rdaga kuyov bo'ldi. O'zbekxon taxtga o'tirganda hali islomni qabul qilmagandi. Hattoki singlisi Moskva knyazi Yura Danilovich bilan turmush qurgan edi. O'zbekxon 1320-yillarda islomni qabul qilib, Muhammad ismini olganligi aytiladi. Musulmon bo'lgandan so'ng butun dashti Qipchoq musulmon bo'lganligi ham aytiladi. 1320-yildan so'ng chiqqan tangalarda Muhammad O'zbekxon deb bosilganligi ayni yillarda musulmon bo'lganligini ko'rsatadi. Abdug'affor Qremini kitoblarida O'zbekxonni Xorazm va Buxorodan kelgan Shayx Najmiddin, Shayx Ahmad, Shayx Hasan Guruxoniylar da'vati bilan musulmon bo'lganligi yozib qoldirilgan. 1316-yilda Ilxanliklar hukmdori O'ljayxonning o'limidan so'ng o'rtadagi tinchlik sulhi buzilib, urush boshlandi. 1318-yilda ikki davlat o'rtasida urush bo'lib o'tdi. Bu urushda ikki taraf ham biror natijaga erisha olmadi. 1319-yilda Vizantiya imperatorligi bilan o'rtaga sovuqchilik tushdi. Oltin O'rda askarlari Edirnegacha bo'lgan hududni talon-taroj etishdi. Keyingi yili yanada ko'proq askarlari bilan kelgan Oltin O'rda qo'mondonlari Vizantiyani yanada qattiqroq bosqinchilik harakatlari bilan og'ir vaziyatga solishdi. Talon-taroj 40 kun davom etdi. Nihoyat imperator Adronikos II juda katta to'lov qilib talon-tarojni to'xtatdi. 1317-yilda Tver knyazi tomonidan O'zbekxonni jiyani Cho'lxon qatl qilindi. Qatl qilganlarning ustiga Suzdal knyazi Aleksandr Vasilyevichni 50 ming kishilik qo'shin bilan jo'natdi. O'zbekxon taxtga chiqqan paytda Jo'ja ulusining sharqiy tomoni hisoblangan Ko'k O'rdani ichan naslidan bo'lgan Sasi Buka boshqarar edi. Sasi Bukadan so'ng O'zbekxonning xohishi bilan Izonxon keldi.
ایزان خان مملکت شرقی تامان اترار، جند و یعنی اوت شهر یک کت کت مسجد و مدرسه لر قردرده. 1328 چیل ایزان خان وفات ایتب ارنگه اغل مبارک خوجه کلده. مبارک خوجه 1329 چیل اوز نامدن کموش تنگه لر زرپ ایتب گویا کک اردن مستقل دولت دیب ایلان کلده. بندن غزب لنگه اوزبی خان مبارک خوجه نستگی یروش کلده. اوزبی خان مبارک خوجن بو ایسیانن ایافسز طرزده باستارب کک ارده خاندانگه برخم بیرده. شونده قلب جوجه اولوسنین اون قول آلتن ارده چپ قول کک ارده دیگن اتمه یوک بولب دولتن شرقی تامانه هم توردن تور مرکز سرایگه باغلنده. 1333 یل اوزبی خان قرمدگه اون قول امر ایسا بین جنلره قطلو تیمر و خاجه بیلر پولش استگه یورش قلدلر. Lekin muvaffaqiyatga erisha olmadilar. 1333 yil Oltin Ordada bo'lgan Ibn Battuta O'zbekxonni 7 buyuk hukmdorlardan biri degan. O'zbekxon Ibn Battutani huzuriga qabul qilib, unga sovg'a salom berdi. 1335 yil Ilxanliylar hukmdori Abu Said Bahodir xonni o'limidan so'ng Oltin Orda qo'shinlari Ilxanliylar mamlakatiga yurish qildi. Bu orada Xorazmdagi chap qo'l amiri Qutlu Temurni o'limi bu urushni to'xtatishga sabab bo'ldi. Chunki O'zbekxon bu amirni juda qadrlardi. Muhammad O'zbekxon 1340 yil vafot etdi. O'zbekxon diyonatli, adolatli bir hukmdor edi. Oltin Ordani eng porloq davri O'zbekxon davrida bo'lgandi. O'zbekxonning vafotidan so'ng o'rniga o'tirgan o'g'li Tinibekxon 2 yil davomida davlatni boshqardi. So'ngra O'zbekxonning kichik o'g'li Jonibekxon davlat boshqaruvini o'z qo'liga oldi. Jonibekxon Oltin Orda davlatini 1357 yilgacha boshqardi. Bu vaqt davomida davlat yanada gullab-yashnadi. Faqatgina Jonibekdan so'ng taxtga o'tirgan Berdibekxonning 2 yillik davrida mamlakat inqiroz holatiga keldi. 1360 yildan 1380 yilgacha bo'lgan davrda 14 xon kelib ketdi. Bu 14 xondan birortasi davlatni eski qudratli kunlarga qaytara olmadi. Chunki bir tomondan beylarning, bir tomondan malikalarning taxt talashishlari qonli kurashga aylanib ketayotgan edi. Bundan foydalangan Polsha, Latviyalar o'z mustaqilliklarini e'lon qilishdi. Ortidan Dashti Qipchoqdagi tatar beylari ham isyon qilishdi. Latviyaliklar Oltin Ordani bir qancha yerlarni o'z yerlariga qo'shib olishdi. Latviyaliklarni bu harakatdan ta'sirlangan ruslar Dmitriy Daskoy boshchiligida ilk bor 1380 yili Oltin Orda qo'shinlariga qarshi muvaffaqiyatli harakat qilishdi. Oltin Orda g'arbida bu voqealar bo'lar ekan, sharqda Chig'atoy ulusi parchalanib, o'rniga Amur Temur boshchiligida Temur davlati qurilgandi. Amur Temur Chig'atoy ulusida o'z hokimiyatini qurib, parchalanayotgan va zaiflashayotgan Ilxanliylar davlatini ham o'z mamlakati safiga qo'shib olayotgandi. Bir so'z bilan aytganda Temur kuchli davlat tuzib bo'lgandi. To'xtamish xon Oltin Orda taxtiga chiqqan payt davlatda inqiroz hukm surayotgan edi. Bu inqiroz Berdibek xon o'z otasi va 12 qardoshini va butun qarindoshini o'ldirishi bilan boshlangan va 1380 yilgacha davom etayotgan edi. Bu vaqtda 20 dan oshiq hukmdor taxtga chiqishiga qaramasdan haqiqiy hokimiyat Mamoy Mirzoni qo'lida edi. To'xtamish xonning otasi To'yxo'ja o'g'loni o'sha paytda Jo'ja ulusini boshida bo'lgan Uruz xon o'ldirtirgan edi. Otasini o'limidan so'ng To'xtamish xon Chig'atoy ulusida hokimiyatni qo'lga olgan Temurni oldiga qochib, o'sha yerdan panoh topdi. Amur Temur ham Dashti Qipchoq hukmdori Uruz xonning o'rniga To'xtamishni taxtga qo'yishni maqsad qilgandi. Temur To'xtamishni juda yaxshi kutib oldi. Bir podshoh shahzodaga qanday muomala qilsa, Temur ham To'xtamishga shunday muomala qildi. To'xtamish xon Oltin Orda taxtini olish uchun Temurdan nima kerak bo'lsa hammasini oldi. Ot, oltin, o'tov, yem-xashak, oziq-ovqat va xizmatchilar. Temur tomonidan berilgan bu narsalar To'xtamishni taxt kurashishi uchun eng kerakli narsalar edi. Temur Utror va Savron viloyatlarini To'xtamishga berdi. Lekin u yerlarda hokimiyat Uruz xonda edi. Shunday qilib To'xtamish xon Oltin Orda taxti uchun kurashni boshladi. To'xtamish xon Oltin Ordaga ilk qaytganida Uruz xonning o'g'li Qutlug' Bug'a qo'shini bilan urushishga to'g'ri keldi. Qutlug' Bug'a bu jangda o'ldirildi. Qutlug' Bug'ani o'ldirilganiga g'azablangan Olomon To'xtamishni bor narsasini taladilar. Mag'lubiyatga uchragan To'xtamish yana Temurni oldiga keldi. Amur Temur yana unga taxt uchun kurashishga nima kerak bo'lsa hammasini berdi. Temurdan olgan yordamlari bilan ikkinchi marta Oltin Ordaga kirdi. Bu safar Uruz xonning ikkinchi o'g'li To'xtaya bir qancha shahzodalar va amirlar boshchilik qilayotgan qo'shin bilan urushdi. Bu safar ham mag'lubiyatga uchrab, ming bir mashaqqat bilan qochib qoldi. Qochar ekan Sirdaryoni suzib o'tishga to'g'ri keldi. Temurni yaqin odamlaridan biri To'xtamishni jarohatlangan holda topdi va To'xtamishni Temurni oldiga, ya'ni Buxoroga olib keldi.
Temur bu safar ham to'xtamishga yaxshi muomala qildi. Oltin O'rda qo'mondonlaridan biri O'rus xondan qochib Temurdan panoh topdi. Kelgan qo'mondon O'rus xon Temur davlatiga urush qilmoqchi ekanligini aytdi. Oradan biroz vaqt o'tib O'rus xondan elchilar keldi. Kelgan elchilar to'xtamishni berishni yoxsa jang bo'lishini aytdilar. Temur esa o'zidan himoya istab kelganini bermaslikni, kerak bo'lsa jangdan chekinmasligini aytdi. Elchilarni kuzatib Temur darhol askarlarni to'plab yo'lga chiqdi. O'rus xon ham allaqachon jang uchun yo'lga chiqqan edi. Temur askarlari bilan O'trorga keldi. O'rus xon O'trordan uncha uzoq bo'lmagan Suvnoqqa keldi. Raqiblarning orasi juda yaqin edi. Ikki lashkar urush uchun tayyorgarlik ko'rar ekanlar, havo birdan sovib ketdi. Qor va sovuq sababidan raqiblarni harakat qilishlari imkonsiz edi. Ikki katta qo'shin 3 oyni urushlarsiz kutib o'tkazishdi. Ikki tarafning elchilarini o'zaro muzokaralardan so'ng ikki taraf ham o'z mamlakatlariga qaytib ketdilar. Temur tarixchilari bu voqealardan so'ng O'rus xonni vafot etganini yozib qoldirganlar. Faqatgina O'rus xonni o'limiga bu safar ta'sir qilgan yoki qilmagani to'g'risida bizda biror bir fakt yo'q. O'rus xonni o'lim xabari Temurga yetib kelishi bilan To'xtamishga yana kerakli yordamlarni berib Oltin O'rdaga yo'lladi. Bu To'xtamishga berilayotgan 4-chi yordam edi. O'rus xonni o'rniga To'xtay Oltin O'rda taxtiga o'tirgandi. To'xtaydan so'ngra taxtga kelgan Temur Malik To'xtamish bilan jang qildi. Bu jangda ham To'xtamish yana yengilgandi. Amir Temur sovg'a qilgan chopqir otda qochib qolib, jonini ba'zor qutqargandi. Odatdagidek Temur yana To'xtamishni xushnudlik bilan kutib olib, butun kamchiliklarni bartaraf etdi. Temur O'rus xonning o'g'li Temur Malikni ko'ngil xushlik qilib yurganini, mamlakatda norozilik hissi yuqori ekanligini o'rgandi. Bu xabarni aytgan O'rik Temur ismli odam edi. Bu kishi To'xtamish ilk bor Temurdan panoh topganda To'xtamishning yonida edi. Janglardan birida O'rus xonga asir tushib, nihoyat asirlikdan qochib qutulgandi. So'nggi xabardan so'ng Temur To'xtamishga 5-chi marta kerakli yordamlarni berib Oltin O'rdaga yubordi. To'xtamishga yordam sifatida Amir Temur yetuk qo'mondonlarini ham qo'shib jo'natgandi. Bu qo'mondonlar bilan Suvnoqqa kelib To'xtamishni taxtga o'tkazdilar. Bu voqealar bo'lar ekan Temur Malik qish mavsumi bo'lganligi uchun Kartalda qishlayotgandi. Tezda Suvnoqqa kelgan Temur Malik To'xtamish bilan jang qildi. Lekin mag'lubiyatga uchradi. To'xtamish Oltin O'rdada ilk g'alabasini qo'lga kiritgandi. Bu g'alaba xabarni O'rus xo'ja Temurga yetkazganda Temur xabarni olib kelgan elchiga ko'pdan-ko'p hajalar berdi. To'xtamish xon qishni Suvnoqda o'tkazdi. Bu vaqt davomida butun Oltin O'rdani qo'lga kiritish uchun qo'shin to'pladi. To'xtamish xon Suvnoqda o'z xonligini e'lon qilib, nomidan tanga bostirdi. Keyingi yil ham tayyorgarlik bilan o'tdi. Birinchi marta O'rus xonning o'g'illari ustidan g'alaba qozonib, Sharqiy dashti Qipchoqqa ega chiqqandi. Butun Jo'ji ulusga xon bo'lishi uchun G'arbiy dashti Qipchoqni ham qo'lga kiritishi kerak edi. Buning uchun Oltin O'rdan asl xoni, Oltin O'rda xonidan ham qudratli bo'lgan Amir Mamayni yengishi kerak bo'lardi. Amir Mamay podshohlar oilasidan bo'lmagani uchun mamlakatni qo'g'irchoq xonlar bilan boshqarardi. Amir Qiyot Mamay Berdibek xon davrida o'ng qo'llar beylarini boshlig'i edi. G'arbiy dashti Qipchoqdagi eng kuchli amir hisoblanardi. Jonibek xonning qiziga uylangan Amir Mamay 1359-yildan boshlab Jo'ja ulusni g'arbiy qanotini boshqarardi. Bunday qudratli amirni yengish To'xtamish uchun oson emasdi. Lekin To'xtamishni omadi kelgandi. Zero Mamay To'xtamish bilan qarshi-qarshi kelmasdan bir qancha vaqt muqaddam rus knyazliklari bilan jang o'tkazib, jangda mag'lubiyatga uchragandi. Bu jang ikki tarafga ham og'ir talofatlar keltirgandi. Kulkova degan joyda Moskva buyuk knyazi Dmitriy Ivanovich boshchiligida birlashgan rus qo'shinlariga Mamayni mag'lubiyatga uchrashi To'xtamish uchun juda qulay fursat edi. Bu zafar bilan ruslar 150 yilda birinchi marta Oltin O'rda ustidan g'alaba qozonayotgandilar. Lekin bu g'alaba ruslar tomonidan to'qib chiqarilgani juda ko'p o'zbek tarixchilari aytib o'tishgan. Ruslar bu g'alabadan so'ng Dmitriy Ivanovichga Donskoy degan laqab berganliklar aytib keladilar. Bu voqealardan so'ng Qrimga kelgan Amir Mamay qo'shin to'plab ruslar ustiga yurish boshladi. Lekin o'zi bilan jang qilish uchun To'xtamishni kelayotganini xabari keldi. Oltin O'rda davlatini ikki qo'shini, biri xon, biri amirni boshchiligida 1380-yili Don daryosini Qalq irmog'i bo'ylarida jang qildilar. Bu urushda To'xtamish g'alaba qozondi. Mamay Qrimga chekinishga majbur bo'ldi, lekin To'xtamishni yonidagi xazinalarni qo'lga kiritish uchun Jenevezliklar Mamayni o'ldirdilar.
Qalqbo'yidagi bu jang ham To'xtamish uchun, ham Oltin O'rda uchun muhim bo'lgandi. Bu g'alabadan so'ng To'xtamish Oltin O'rdani butun hududiga hokim bo'lgandi. 20 yillik taxt almashinuvlardan so'ng nihoyat Chingiz xon naslidan bo'lgan bir xon Amir ustidan g'alaba qozongandi. To'xtamish bu voqealar ortidan Saroy, Astraxan va Qrimda hokimiyatini bildirgan 1380-yilni ko'rsatayotgan tangalar chiqargandi. To'xtamish xon bu zafardan keyin Latviya kniyaziga, Moskva kniyaziga va boshqa kniyazlarga Mamayni yengani to'g'risida xabarlar jo'natdi. Kniyazlar To'xtamish xonning yoniga kelmadilar, faqatgina hadiyalar va elchilar jo'natdilar. Ruslar tobeliklarni ifoda etsalarda, Oltin O'rdaga doir avvalgi kelishuvlarga amal qilishlari to'g'risida To'xtamish xonda shubha tug'ilgandi. Moskvaga jo'natgan elchisini Nijni Novgorodgacha borib, elchilik vazifasini bajarishga to'sqinlik bo'lishi bilanoq Moskvaga o'z hokimiyatini qabul qildirish uchun yo'lga chiqishi kerakligini tushunib yetdi. Amir Temurning yordamlari bilan taxtga chiqqan To'xtamish xon ozodlikka erishgan rus knyazlari ustidan safarga chiqqandi. Bu knyazliklarni boshini birlashtirgan Moskva knyazligini itoatga olish uchun Moskva yo'lida chodirini tikdi. Safar xabari Moskvaga yetib bormasin deb butun karvonlarni to'xtatib savdogarlarni asir oldi. Ryazan knyazi Oleg va Suzdal knyazi Dmitriy To'xtamishni g'azabidan qo'rqib To'xtamish xon bilan kelishuvga erishdilar. Suzdal knyazi ikki o'g'lini To'xtamish xonga jo'natdi. Oleg esa Oltin O'rda qo'shiniga qo'mondonlik qilishga rozi bo'ldi. Moskvada esa vaziyat taranglashayotgandi. Shahar amaldorlari Moskva knyazi Dmitriy Donskoyga taslim bo'lishni tavsiya qilishardi. Donskoy esa amaldorlarni taslim bo'lish takliflarini rad qildi. Moskva shahrini devorlarga va ega bo'lgan qurol-aslahalarga ishonardi. Bir qancha vaqt avval Latviya knyazi Moskvani qamal qilib qo'lga kirita olmagandi. Shu sababdan Donskoyning ishonchi qat'iy edi. Dmitriy askar to'plash bahonasi bilan shahardan ayrildi. Uning shahardan ketishi ortidan qalada vaziyat yana yomonlashdi. Qaladagi quyi tabaqa boylarga hujum qildilar va shaharni nazoratini qo'lga kiritdilar. Shahardagi vaziyatni qo'lga kiritganlar Dmitriy Donskoyni xotinini qo'yib yuborib shahar himoyasiga o'tdilar. To'xtamish xon qo'shini 1382-yil avgust oyida qalani qamal qilishni boshladilar. Rus tarixchilariga ko'ra shaharda ikki toifa odamlar bor bo'lib, birlari duo qilib o'limga tayyorlanayotgan va boylarni pullarini o'marib ichkilik bilan mashg'ul bo'lishardi. Albatta bu gaplari bilan To'xtamish xonning g'alabasini yerga urmoqchi bo'ladilar. 26 avgust kuni 3 kunlik qamaldan so'ng To'xtamish xon qalaga kirishga muvaffaq bo'ldi. Bu yerda ham rus tarixchilar To'xtamish xonning shaharga xiyla bilan kirganligi haqida turli xil bir-biriga zid keladigan voqealar to'qib chiqarishgan. Shaharga kirgan To'xtamish xon davlat xazinasini qo'lga kiritdi. Moskvani bosib olgani haqidagi xabar Tver knyaziga yetib borishi bilan Tver knyazi To'xtamish xonga qimmatbaho sovg'alar bilan elchilar jo'natdi. 1383-yili butun knyazlar To'xtamish xonning huzuriga kelib, tobeliklarni bildirdilar. Moskva knyazi Dmitriy o'g'li Vasiliyni To'xtamish xonning oldiga yuborgandi. To'xtamish xon knyazlar orasida turli o'yinlar qilib, knyazlarni kuchayib ketishini oldini olardi. Knyazlar orasidagi kurashda Tver knyaziga qarshi Moskva knyazini qo'lladi. Vladimir shahrini Moskvaga berdi. To'xtamish xon shu yo'l bilan ham Oltin O'rdada o'z qudratini ko'rsatib, ham knyazliklarga o'z kuchini ko'rsatgandi. Navbatda esa arosatda bo'lgan Xorazm va Ozarbayjon mintaqalari turardi. Boshqa tomondan esa Xorazmda vaziyat o'zgarib, Chig'atoy va Ilxonliklar o'rnini Temur egallagandi. Amir Temur bu voqealar bilan shug'ullanar ekan, To'xtamish xon Ozarbayjonga qarab yo'lga tushdi. Sultoniyada bo'lgan Ahmad Jalol Temurga qarshi chiqa olmasdan Bag'dodga chekindi. Amir Temur Sultoniyaga kelib shaharni va qalani qo'lga kiritdi. Sherozdan olib kelgan Soniy Odilga Tabriz va Sultoniyani boshqaruvni berdi. Shunday qilib bu yerlar Temurning nazoratiga o'tgandi. Amir Temur bu safardan so'ng Samarqandga qaytib, yozni Samarqandda, qishni Oqsaroyda o'tkazdi. To'xtamish xon Tabrizga ko'z tikkandi. Tabriz Temurniki ekanligini bila turib, To'xtamish xon Tabrizni qamal qildi. To'xtamish qalaga kelganda qish hukmron edi. Oltin O'rda qo'shinlar qalani bir hafta qamal qildilar. Bir haftadan so'ng shaharni qo'lga kiritgan To'xtamish xon shahardagi butun boyliklarni 10 kun davomida to'plab, poytaxt saroyiga olib keldi. Shomiyni qaydlariga ko'ra bu voqeadan Amir Temur qattiq xafa bo'ldi. Tabriz bir qancha vaqt xarob holida qolgandan so'ng Amir Temurning yordami bilan shahar tuzatilib, xalq takror shaharga joylashgandi. Avval ham Oltin O'rda xonlari va Chig'atoy xonlari o'rtasida bo'lgan bu muammo endi To'xtamish xon va Amir Temur o'rtasida kechayotgandi.
To'xtamish xon Amir Temur davlatiga bostirib kirib, Movarounnahr daryolarini talon-taroj qilishi Amir Temur uchun yozilgan zafarnomalarda aytilmoqda va To'xtamish xonning bu harakati xiyonat deb nomlanardi. Bunga sabab deb To'xtamish xonning yonidagi beyliklarni ta'siri deb ko'rsatilardi. Bu beylar To'xtamishga Amir Temurga qarshi bo'lishni tavsiya qilardilar. To'xtamishning atrofidagilari siz Jo'ji ulusini xoni ekanligini, Temur esa davlatni qilich kuchi bilan olganini aytishardi. Bu vaziyatga To'xtamish Chingizxon naslidan kelgan uchun xon bo'lishga loyiq edi. O'z fikricha bu masalada Temurdan ustun edi. Amir Temur bilan To'xtamish xonni qarshi-qarshiga kelishi aslida bo'ladigan ish edi. Chunki ikki tarafda ham ularni bir-biriga qarshi gijgijlaydiganlar topilardi. 1387-yili Amir Temur safarga chiqdi. To'xtamish xon askarlari Darband yo'lida kelayotganlarini xabari keldi. To'xtamish askarlar yaqinlashganda Amir Temur bularga qarshi tezkor razvedka bo'limini jo'natdi. Faqatgina jang qilmaslikni va vaziyatni o'rganib qaytishlar haqida qat'iy buyruq berdi. Bularning ortidan esa o'g'li Muronshoh Mirzoni jo'natdi. Avval borganlar Qura daryosidan o'tishlari bilan To'xtamishning askarlari bilan to'qnashdilar, lekin jang qilmasdan chekindilar. Orqalaridan esa To'xtamish xon askarlari kelgan uchun ikki taraf o'rtasida jang boshlandi. To'xtamish xonning askarlari yetib kelishlari bilan jang boshlandi. Muronshoh boshchiligidagi Temur askarlarining yetib kelishlari bilan esa To'xtamish xonning askarlari chekinishga majbur bo'ldilar. Muronshohning askarlari To'xtamish xonning bir qancha askarini asir olib, Temurni huzuriga jo'natdi. Temur esa bu askarlarni ozod qilib yubordi. Sababi esa Temur tinchlik xohlayotgandi. Sharofiddin Ali Yazdiyga ko'ra Temur va To'xtamish o'rtasida ota va o'g'il munosabati bo'lib, Temur To'xtamishni o'z o'g'lidek ko'rardi. Shu haqida To'xtamish xonga nasihatomuz xat yozgandi. Sharofiddin Ali Yazdiy Temurni xati haqida: "Oramizda ota va o'g'il haqqi bo'lganligi bois, nega bunda yoqimsiz harakatda bo'lyapsan? Nima uchun askarlaringni musulmonlarni talash uchun jo'natyapsan? Bundan keyin bunday ish qilma va so'zingga sodiq qol", deb yozganini aytadi. Ko'rinishidan bu xati bilan Amir Temur maqsadiga yeta olmadi, chunki Movarounnahrda xuddi shunday talon-taroj qilish bo'lib o'tdi. Amir Temur Shirozda fors yerlarini qo'lga kiritish bilan mashg'ul ekan, 1387-yili katta bir qo'shin Movarounnahrni talon-taroj qildi. Afsuski, bu bosqinchilikni qilgan To'xtamish edi. Suvnoqdan o'tib Sobranni qamal qildilar. Sobran qo'mondoni Temurxo'ja Okbuki muvaffaqiyatli tarzda shaharni himoya qildi. To'xtamish askarlari qal'ani qo'lga kiritolmasliklarini tushunib yetgach, boshqa tomonga yo'l oldilar. Amir Temurning o'g'li Umar Shayx Mirzo bu paytda Andijonda edi. Umar Shayx to'plagan askarlar ila Sayxundan o'tib To'xtamishning askarlari bilan jang qildi. O'tror atrofida bo'lib o'tgan jangda Umar Shayx Mirzo yengildi. Mag'lubiyatga uchragan Umar Shayx Andijonga chekinishga majbur bo'ldi. To'xtamishning askarlari Movarounnahrga kirdilar. Mintaqadagi Temuriy amirlar bu qo'shinga qarshi hech narsa qila olmadilar. Iloji yo'q Samarqandga chekinib shaharni himoya qilishga qaror qildilar. Xorazm tomonidan kelgan To'xtamishning bir qism askarlari Buxoroga kelib shaharni qamal qildilar. Qal'ani qo'lga kiritolmasalar ham butun Movarounnahr diyorini taladilar. Bu xabar Amir Temurga Shirozda ekanligida yetib bordi. Tezlik bilan Amir Usmon Abbosni Samarqandga jo'natdi. O'zi esa Shiroz, Isfahon, Kirmon nazoratiga odamlar tayin etgandan so'ng 1388-yil yanvar oyida Samarqandga qarab yo'lga tushdi. Amir Temur Movarounnahrga kelishi ortidan To'xtamishning askarlari Xorazmga qarab chekindilar. Bir qismi esa dashti Qipchoqqa qochdi. Amir Temur ba'zi qo'mondonlarini To'xtamish askarlari ortidan jo'natdi. Bo'lib o'tayotgan bu voqealar jang bo'lishini bildirib turardi. Ikki taraf ham bir-birini kuchini juda yaxshi bilardi. Faqatgina jang uchun qulay fursatni kutishayotgandi. Buning uchun Temur To'xtamishni ustiga yurish qilishdan avval Xorazm mintaqasiga kirdi. 1388-yili 5-chi marta Xorazmga qadam bosdi. Amir Temur Urganchni qo'lga kiritib, aholisini Samarqand tomonlarga jo'natdi. Shaharni yiqitib, o'rniga arpa ektirishga buyruq berdi. 1388-yilning oxirlarida To'xtamish rus, bolgar, qipchoq, cherkes, Kafa, Qrim, Olan, Azoq kabi millatlardan tashkil topgan katta qo'shini bilan Amir Temur ustiga yurish boshladi. To'xtamish qo'shinini tezkor bo'limi Dolgamish o'g'lon boshchiligida Xo'janddan o'tib Umar Shayx Mirzo bilan to'qnashdi. Bu jangda Amir Temur askarlari g'alaba qozondi. Balx, Qunduz, Badaxshon va boshqa viloyatlardan kelgan askarlar Temurga qo'shildi.
Amir Temurning buyrug'i bilan safar qiladigan yo'llarni tuzatdilar va bir qancha ko'prik qurdilar. Qo'shin daryodan o'tib to'xtamish askarlar ustiga yurish qildi. To'xtamish askarlari chekinishga majbur bo'ldilar. Chekinar ekanlar butun mintaqani talon-taroj qilardilar. Amir Temur ularni orqasidan askar jo'natdi, lekin katta jang bo'lmadi. Asosan mayda janglar bo'lib o'tdi. 1390-yil Amir Temur Samarqanddan Dashti Qipchoqqa borish uchun yo'lga tushdi. Avval ko'prik qurilgan Xo'jand shahridan o'tib, Amir Temur Toshkentda dam oldi. Bu orada Miron shoh Mirzo Xiroson askarlari bilan kelib otasiga qo'shildi. Bu yerda qo'shinni tartibga keltirib, askarlarini butun ehtiyoji qondirildi. Amirzoda Pir Muhammad va Shohruh Mirzo mamlakatni himoya qilish uchun shu yerda qoldirildi. Temurning lashkarlari yo'lga tushdi. O'tror yaqinida To'xtamishning elchilari keldi. Shiddatli qor va yomg'ir sababidan bir necha kundan so'ng elchilarni Temur huzuriga kiritdilar. Elchi hadiya sifatida 9 ta ot, 1 ov qushi keltirgandi. Temur ov qushini qo'liga oldi, lekin unchalik e'tibor bermadi. Uchrashuvda elchilar To'xtamishni kechirim so'ragan xabarni o'qib eshittirdilar. To'xtamish Amir Temur padari va vali ne'mati darajasida bo'lganini, xatolarini ba'zi yomon niyatli odamlar sababidan qilganligini, bundan buyon itoat qilishini va odob doirasidan chiqmasligini bildirardi. Temur bu xabarga qarshi o'laroq elchiga qarata To'xtamish panoh so'rab kelganda unga nisbatan o'g'li kabi munosabatda bo'lganligini, Urusxonga qarshi jang qilish uchun askar, ot va bir qancha yordam berganligini, shu sababli askarlarning bir qanchasi u sovuq o'lkalarda o'lganligi haqida gapirdi. Temur so'zida davom etib, "Men yordam berdim. O'z ulushini Urusxondan tortib olib To'xtamishga berdim. Uni kerakli narsalar bilan dastakladim. Shularning orqasidan Jo'ja ulusida xonlik qurdi. Davlat Allohning lutfidir, ammo sabab bo'lgan menman. Davomli tarzda unga nisbatan shafqatli va adil suratda ish olib bordim. Meni ota dedi. Davlatga va qudratga ega bo'lishi bilan ehson va ne'matni unutdi. O'g'illik haqqini bajarmadi. Biz Fors va Iroq yerlarini qo'lga kiritish bilan mashg'ul ekanligimizda isyon yo'liga o'tdi. Askar jo'natib bizni diyorlarni xarob qildi," dedi. Shuningdek, Amir Temur yana To'xtamishdan yaxshilik ko'rmaganini, unga ishonmasligini aytdi. Bizning o'ylashimizcha To'xtamish bu yerda vaqtdan yutishga harakat qilardi. O'z o'rnida Amir Temur ham buni tushunib turgandi. Temur To'xtamishdan eng katta beylardan bo'lgan Oqbey Qo'ng'irotni so'radi. Temur aslida ilojsiz narsani so'rayotgandi. Shu sababdan ham urush bo'lishi aniq edi. Temur xavfsizlik yuzasidan elchini hibsga olgandan so'ng 1381-yil fevral oyida yo'lga tushdi. Temur bu safar yo'lida 3 hafta yo'qotdi. Bu yo'lchilik davomida suvsizlikdan juda ko'p hayvonlar o'ldi. Temur Miyali daryosi bo'yiga yetib keldi. Bu yerda To'xtamishxonga aloqador xabar ola bilish uchun atrofga josuslarni jo'natdi. Temurning odamlar To'xtamishxonning 2 josusini ushlab To'xtamish haqida ma'lumot oldilar. Bu 2 josusning gaplariga ko'ra Temurning katta qo'shin bilan kelganidan To'xtamishxonning xabari bor. To'xtamishxon esa buni bilishi bilan o'ng qanot va chap qanotni birlashtirib Qamishqo'lda to'xtab atrofdan askar to'pladi. Amir Temur daryodan o'tib To'xtamish turgan joyga yetib keldi va nihoyat 2 qo'shin ro'para turishardi. Kuchli yomg'ir yoqqanligi uchun qo'shinlarning harakat qobiliyati cheklangandi. 6 kundan so'ng havo ochildi. 1391-yil 20-iyun kuni qo'shinlar bir-biriga yaqinlashdi. Amir Temur o'z qo'shinini 7 qismga bo'lgandi. To'xtamish qo'shinni odatiy urush qoidasi bo'yicha joylashtirgandi. Amir Temur esa qo'shinini 7 qismga bo'lib, har bir qism boshiga shahzodalarni va yaqin odamlarni qo'yib 7 qo'l deb nom bergandi. Markazga 8000 askarni berib, ularga bosh qo'mondon deb nabirasi Abu Bakrni tayinladi. Chap qanotga Umar Shayx Mirzoni, o'ng qanotga esa Miron Shoh Mirzoni joylashtirdi. Temur qo'shinini yo'lda qiynalganini, quvvati joyida emasligini bilgan To'xtamish zaif bo'lgan Temurni chap qanotiga katta kuchni tashladi. To'xtamish Temurni chap qanotiga kuchli zarba berishga ulgurdi. Chap qanotni o'ziga kelishi jangni davom ettirishi qiyin edi. Lekin Amir Temurni shaxsan o'zi bu qanotga yetib kelib, Oltin O'rda kuchlarini chekintirishga muvaffaq bo'ldi. Jangdan avvalgi kelishuvga ko'ra To'xtamishga xiyonat qilgan dovulchisi jang davomida To'xtamishni chekingani to'g'risida yolg'on dovul chaldi. Amir Temur esa bu voqea ortidan o'z askarlariga dushman qochmoqda deya baqirib, yalpi hujumga o'tishga buyruq berdi. Chiqqan palapartichilik natijasida chekinayotgan qo'shiniga qo'mondonlik qilolmagan To'xtamish jang maydonini tark etdi. Chekinayotgan Oltin O'rda askarlarini ko'rgan Temur lashkarlari "Alloh, Alloh" deya hujumga o'tdilar. Jang maydon jangiga aylangandi.
Qisqa fursatda qo'mondonsiz qolgan Oltin O'rda qo'shini tartibsiz holga keldi. G'alaba Amir Temur qo'shininiki edi. Amir Temur g'alaba orqasidan charchagan qo'shiniga 26 kunlik bayram uyushtirib berdi. Askarlarni yanada charchatmaslik uchun To'xtamishni orqasidan jo'natmadi. Jangdan so'ng katta miqdorda o'ljani qo'lga kiritgan Amir Temur Samarqandga qaytdi. Lekin Amir Temur xohlaganini qo'lga kirita olmagandi. Uni nishoni To'xtamish edi. Afsuski, uni qo'lga kirita olmagandi. Shu sababdan to'liq g'alaba uchun yana Oltin O'rda ustiga yurish qilishi kerak edi. To'xtamish xon Temurga qarshi jangda yengilgandi. Faqatgina qo'lga tushmagandi. To'xtamish bu mag'lubiyatdan keyin ham Oltin O'rdadagi hokimiyatini nazorat ostida ushlab turdi, lekin mamlakatni sharqiy qismini yo'qotgandi. Ba'zi odamlar aytganidek, Temur buyuk Rossiya davlatini qurilish uchun sabab bo'lmadi. Knyazliklar orasida muvozana siyosatini davom ettirdi. Moskvani o'z tomonida turishi uchun Nijgorodni Moskva knyaziga tortiq qildi. Moskva knyazi Vasiliy bu lutfdan nihoyatda xursand bo'ldi. To'xtamishni qarorgohiga ko'pdan-ko'p hadiyalar bilan borib, To'xtamish xonga tobe ekanligini bildirdi. Moskvadan so'ngra Latviya va Polsha tomonlarida o'z qudratini kuchaytirish uchun bir qancha ishlar olib bordi. 1393-yili Lexiston qiroliga jo'natgan bir yorliqda Moskva bilan o'rtalaridagi talash bo'lib turgan bir qancha yerlarni berishini, evaziga Oltin O'rda davlatiga tobe bo'lishi va yillik ulpon berishini talab qildi. Bu nimani ko'rsatmoqda? Slavyanlar ustida To'xtamishning qudrati davom etganini ko'rsatmoqda. To'xtamishning yana bir qilgan muhim ishlaridan biri Misr mamluklari bilan iliq aloqalar o'rnatdi. Bu yerdagi maqsad Oltin O'rda va mamluklar dushmani bo'lgan Amir Temurga qarshi birlashish edi. To'xtamish xon 1393 va 1395-yillarda Misrga 2 marta elchilar hay'atini jo'natdi. Misr sultoni Barkuk bu elchilarni xush kayfiyatda kutib olib, bu aloqalarga iliq munosabatda bo'ldi. Hatto bu ittifoqqa Usmonli sultoni Yildirim Boyazidni qo'shish uchun bor g'ayrati bilan harakat qildi. Lekin u paytlarda sultan Boyazid salibchilar bilan jang qilayotgandi. 1396-yili Boyazid Nig'buluda salibchilarni yengib, ulkan g'alabaga erishgandi. Shunday qilib To'xtamish mamlakat ichidagi siyosiy kuchini yanada kuchaytirib, yana Kavkaz tomonlarga yurishni boshladi. To'xtamish yuqoridagi ishlar bilan band ekan, Amir Temur yana bir bor safarga chiqdi. Mazandaradan boshlab Bog'dodgacha yurdi. Mardin ustidan Gruziyaga kirdi. Aslida Amir Temurni bu safar Anqara jangigacha bo'ladigan safarni boshlanishi edi. Temur Tiflisga, u yerdan esa Tiflisga yaqin shaharni ham bosib oldi. Temur Gruziya atrofida ekanligida To'xtamish askarlari Ali o'g'lon, Ilyos o'g'lon, Ali bey va bir qancha amirlar boshchiligida Darbanddan o'tib, Shirvon shahrini bir qancha joylarini talon-taroj qilganliklari xabari keldi. To'xtamish askarlari ustiga yuborilgan tezkor guruh ularni chekintirishga muvaffaq bo'ldi. Amir Temur qishni o'tkazish uchun Mahmudobodga keldi. Butun askarlari bu yerda to'planishni boshladi. Qishni o'tkazish uchun bu yer tanlangandan so'ng Amir Temur sultoniyadagi haramini va yaqinlarini Mahmudobodga olib kelishni buyurdi. Tez orada butun harami va farzandlari Mahmudobodga yetib keldilar va qishni bu yerda o'tkazdilar. Qish oxirida Temur To'xtamish xon ustiga yurish uchun tayyorgarlikni boshlab yubordi. Qo'shinni tartibladi va butun lashkarlarga hadiyalar tarqatdi. Haramini sultoniyaga qaytarib yubordi. 1395-yili mart oylarida Amir Temur To'xtamishga elchi qilib Shamsiddin al-Mahdini yubordi. Elchi Darbanddan o'tib Dashti Qipchoqqa To'xtamish xon bilan ko'rishdi. Amir Temurni so'zlarini va maktubini To'xtamish xonga yetkazdi. To'xtamish xon elchini gaplaridan ta'sirlanib sulh tuzish umidida edi. Lekin amaldorlarni ta'siri ustida fikri o'zgarib, juda qo'pol uslubda maktub yozdi va Temurga jo'natdi. Shamsiddin al-Mahdi To'xtamish xonni so'zlarini va maktubini olib ortga qaytdi. Keltirilgan maktubdan Temur g'oyatda g'azablandi. Qo'shinga jang uchun tayyorlanishni buyurdi. Temurning qo'shinini ko'p ekanligini tarixchi Sharofiddin al-Yazdi shunday ta'riflaydi. Samur irmog'idan Kaspiy dengizigacha bo'lgan 30 kilometrlik ulkan hududni Temur askarlari to'ldirib turardi. Yana tarixchini so'zlariga ko'ra Chingizxon davridan buyon dunyo buningdek katta qo'shinni na ko'rganlar, na eshitganlar. Amir Temur o'z askarlarini yanada sadoqatli bo'lishlari uchun to'xtovsiz ravishda hadiyalar tarqatdi. Qo'shin navbatma-navbat Darbanddan o'tishni boshladi. To'xtamish vaziyatni o'rganish uchun Temur elchisini orqasidan josuslarni jo'natgandi.
Josuslar Amir Temurning qo'shinini ko'rib shoshib qoldilar va tezda ortga qaytdilar. Josuslar To'xtamishga Temur juda katta qo'shin bilan kelmoqda deya xabar berdilar. To'xtamish bu xabardan shoshib qoldi va ishongan qo'mondonlardan biri bo'lgan Qazanchiyni katta qo'shin bilan Amir Temurga qarshi yubordi. Temur bu kelgan qo'shinni yengib daryo bo'yiga yetib keldi. To'xtamishxon askarlari terak bo'ylarida to'plandi. 1395-yil 14-may kuni ikki qo'shin qarshi-qarshi turardi. Ertasi kuni ikki qo'shin jang qilishni boshladi. Temur qo'shini Qunduzcha jangida 7 qo'l taktikasi bilan joylashtirilgandi. Amirzoda Muhammad Sultonni eng katta bo'limga qo'mondon qilib qo'ygandi. Bu orada dushmanni chap qanotidan bir shaxs xabar keltirdi. To'xtamishxonni o'ng qanotida Ko'ncha o'g'lon, Bek Yoruq o'g'lon, Dovud Sofiy kabi kuchli qo'mondonlar borligini, bularni hammasi Amir Temurni chap qanotiga hujum qilishlarini bildirdi. Bu xabarga binoan Amir Temur chap qanotini kuchaytirib, To'xtamishni o'ng qanotiga qarshi qattiq jang qildi. Buning ortidan To'xtamishni o'ng qanot qo'shinlari mag'lubiyatga uchrab chekinishni boshladi. Temurning bir qism askarlari qochgan Oltin O'rda askarlarini ta'qib qilishdi. Oltin O'rda askarlari turgan joygacha ta'qib qilgach, so'ngra orqaga qaytdilar. Shundan so'ng To'xtamishni qo'shinidan markaz va chap qanotdan Temur qo'shinini markazga hujum uyushtirildi. Bu hujum Temurni eng kuchli qo'mondonlar tomonidan bartaraf etildi. Bularga yordamga kelgan To'xtamish askarlarini Temur askarlari o'qlar bilan ortga chekintirdilar. Natijada To'xtamishni qo'shini yengildi. Jangni yutqazganini anglagan To'xtamish, Jo'ja ulusdan kelgan o'g'lonlar, amirlar va noyonlar ortga chekindilar. To'xtamishni qo'shinidagi Ko'ncha o'g'lon, Iso bey, Yahyo xo'ja kabi qudratli amirlar bu jang uchun katta kuch sarflagandilar. Juda qattiq bo'lgan bu jangda Amir Temur g'alaba qozonib, To'xtamishxon ikkinchi marta mag'lubiyatga uchragandi. Jangdan so'ng Temur To'xtamishni ta'qib qilish uchun askar jo'natdi. Boshqa tomondan esa jangda qahramonlik qilgan askarlarga hadyalar berdi. Qo'lga kiritilgan katta-katta o'ljalarni poytaxt Samarqandga jo'natdi. Temur yonida bo'lgan O'ris xonni o'g'li Qorajak o'g'lonni O'zbek Bahodir bilan birgalikda Oltin O'rda hukmdori bo'lishi uchun yordam berdi. Qorajak o'g'lon butun Oltin O'rdadagi askarlarni to'plab, mamlakat yaxlitligi uchun harakat qildi. To'xtamishxon esa yonidagi oz odam bilan Balgar tomonlarga chekingandi. Atrofidagi butun askarlar esa tarqab ketgandi. Bek Yoruq o'g'lon va Toshtemir o'g'lonlar qochib qolishgandi. Temur Oltin O'rdadagi bir qancha shaharlarni talon-taroj qildi. Amir Temur qo'shinini ikkiga bo'lib, butun mamlakat bo'ylab Bek Yoruq o'g'lonni qidirishni boshladi. Bu ikki qism qo'shinni birinchi qismi Moskvagacha borib, rus shaharlaridan o'lja yig'dilar. Ikkinchi qismda esa Ozarbayjon hokimi bo'lgan Mironshoh va Amir Shohonjoh boshchiligida chap qanot o'zbeklarning ustiga ketishdi. Qrim, Qora dengiz, Azoq dengizi atrofidagi shaharlarni talon-taroj qilishdi. Shunday qilib Amir Temur To'xtamishxonni qo'lga kirita olmadi, lekin Oltin O'rdaning asosiy ustuni bo'lgan o'ng qanot va chap qanotni va tijorat shaharlari bo'lgan mintaqalarni vayron qilgandi. Bir qancha vaqt bu yerdagi savdo-sotqichlarga nuqta qo'ydi. Bu mag'lubiyatdan so'ng Oltin O'rda davlatini parchalanishi tezlashib ketdi. 1396 va 1400-yillar orasida Temur tomonidan Oltin O'rda hukmdorlari saylanib turildi. Temurning o'limidan so'ng Ediki Mirzo boshqaruvni qo'lga olib, 1419-yilgacha mamlakatni boshqardi. Ediki Mirzodan so'ng taxtga o'tirgan Ulug' Muhammadxon kuchli lider bo'lishiga qaramasdan, saltanat uchun kurashayotgan shahzodalar tomonidan taxtdan tushirildi. Movarounnahrni hokimi bo'lgan Mirzo Ulug'bekning yordami bilan Baroxon Ulug' Muhammadni shahardan chiqarib yuborib, o'z saltanatini e'lon qildi. Ulug' Muhammad 1427-yili Oltin O'rda taxtiga ega chiqqandi, lekin bir qancha vaqtdan keyin Qrimda xonligi e'lon qilgan Hoji Greyni yoniga panoh istab borishga majbur bo'ldi. Oltin O'rda xonligini qo'lga kiritgan kichik Muhammadxon Ulug' Muhammadni ta'qib etgandan so'ng Ulug' Muhammad shimolga ketib, u yerda Qozon xonligini qurdi. Kichik Muhammadxon shunday qilib Oltin O'rdaning xoni bo'ldi. Kichik Muhammadxonning o'limidan so'ng o'rniga o'tirgan Said Ahmadxon Hoji Grey qurgan Qrim xonligiga va Moskva knyazligiga qarshi hayot mamot jangiga kirishdi. Oltin O'rdani avvalgi qudratli kunlariga qaytarish uchun kurashgan Said Ahmadxon katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Faqat Qrim xoni Hoji Grey va Moskva knyazi Ivan 3 o'zaro ittifoq tuzdilar. Qrim Moskva ittifoqiga qarshi Said Ahmadxon ham Lehiston va Latviya kabi davlatlar bilan kelishib jang qilsa-da biror natijaga erisha olmadi. Said Ahmadxonning o'rniga kelgan Ahmadxon ushbu kurashni davom ettirdi.
Bu kurash Qrimni 1475-yil Usmonli imperiya tarkibiga qo'shilgandan so'ng ham davom etdi. Usmonli yordami bilan kurashayotgan Qrim xoniga qarshi urushni istamagan Ahmadxon Lehiston bilan kelishib 1480-yil Moskva ustiga yurish qildi. Ahmadxonni kelayotganini eshitgan ruslar Moskvadan qochib ketdilar. Faqat Moskva knyazi ittifoqchisi bo'lgan Qrim Lehiston ustiga yurish boshladi. Lehistonliklar da'volarni himoya qilish uchun qaytib ketdilar. Shu sababdan Ahmadxon qochgan Moskvaliklarni ta'qib qila olmadi. Qish mavsumi kelayotgani uchun tezlik bilan ortga, poytaxtga qaytishga majbur bo'ldi. Qrim topchilari tomonidan go'zal poytaxt, saroy shahri bombardirmon qilinib, yer bilan bitta qilingandi. Buni ko'rgan Ahmadxon mamlakatini va xalqini ahvoliga chidolmasdan o'sha yerda vafot etdi. O'rniga kelgan o'g'li Shayx Ahmadxon otasi kabi emasdi. Irodasiz bo'lgan bu shoh mamlakatni inqirozdan olib chiqa olmadi. Taxt uchun kurashayotgan shahzodalarni ko'pligi va bularni o'zaro janglardan katta zarba olgan Oltin O'rda davlatini parchalanib ketishiga yo'l ochdi. Shunday qilib Oltin O'rda davlatidan so'ng bu mintaqalarda Qrim xonligi, Astraxan xonligi, Nogay xonligi, Sibir xonligi, Qazon xonligi kabi mayda xonliklar paydo bo'ldi. Shaxslarni o'z nafsiga quloq tutishi, irodasiz hukmdorlarni ma'nisiz boshqaruvlari natijasida buyuk Oltin O'rda inqirozga yuz tutdi.